Menga ekran bermaysanmi hech qachon? Sabr qilib tur. Menga yordam qiling. Onang. Barchaga salom, bolalar, sizlar bilan yana Roger. Yana bitta чёрт bor bizni streamda, hazil. Короче, Ali degan bitta bola bor. O'sha bilan stream qilamiz, bolalar, obunachi bu ham. Sizlar ham keyingi videoda agar 500 ta like yig'ib beradigan bo'lsanglar, 2-3 kishi, 2-3 ta obunachi bilan birga stream qilamiz. Buning uchun like ni bosish kerak. 10 ming so'm, 100 ming so'mga to'ldirmoqchi bo'lsanglar, tagma promokod degan joyiga Roger promokodini kirgizsanglar, bolalar. Так, sizlarga 20% omad, 20% qo'shib beradi balanslariga. Bunaqa yashilcha ham beradi. Именно Roger promokodini to'ldirsanglar. Или, bolalar, bu yoqda Payme kriptovalyuta, har xil Steam skinlarni to'lasanglar bo'ladi bemalol. Bo'lmasa videoga ketdik. Bugun 7600 balans bor. Ey bolalar, agar 250 tadan ko'p like yig'adigan bo'lsa, 260 ta g'olibni aniqlaymiz. Hozir esa кейс ochib ko'ramiz. Birinchi кейс, birinchi qanaqa кейс? Qanaqa кейс ochamiz? Kalso degan кейс ochamiz. Давай. Kalso 5 talik. Kalso emas, Kalipso. Kalipso, похуй. Похуй, нахуй. Ya, anani ko'rdingmi? Bu ye. Ye. Oy oy. Voy. Atigi tegma-teng foyda qoplab ketdi. 8300 bo'lib ketdi. 2 soatdan keyin reaksiya. Voy, блядь. Mani qo'lim tekkan narsa hammada qoplaganlar. Ha, Ha, tiklanish. Boya borku 4000 кейс ochdim, ishon. 7000 кейс ochdim. Voy, ketdi. Tiklanish 1000 кейс ochadi. Hozir ham ochamiz. Voy. Voy, necha bu? Voy. Voy. Yana bitta ochamiz. Qancha u? Ketdi. Nima bo'lsa bo'ldi, chiqamiz shu bilan. O't, o't. O't, o't. Бля, ey, yana bitta, ey. Yomon odamni evga ketyaptilar. Hu, ha, bo'ldi. GG. Так, Zidan ochamiz, bolalar, Zidan. Zayniddin Zidan. Ketdi. Bitta ber, чёткий sidan ber. Oo, manonga o'tish Mana kerak. чёткий. Mana чёткий. Так. Menga bo'ladi. Nima u tepadan nimadan tushirgan ekan, bitta qarachi. Qaysi кейс dan tushirgan ekan? Olgin. Go, bitta biz ham risk qilamiz. 5000. Yo, qara buni. Foizini ko'rish kerak. 12 tushish foizi 001 bu degani tushmaydimi? Mana shuni tushirmoqchiman-da. Uchalasidan bittasi. Oho. Eng kam Ha, lekin yedirsa ham absolyutda yomon yediradi. Bu mayli, bizga farqi yo'q. 2000 ber. Mana G22 tushib foiz kattaroq. 2000. 6000 15% ekan. 15 foiz 6000. Давай, давай, давай. O'ylanmasdan video uchun. Sizlar uchun. Layklarni bosinglar, jigarlar. 15 mingtaga ozgina qoldi. Voy, Voy! Voy. Yo, nice. Voy. Oh my God. Wow. What? 0,1 tushgandami? What? Voy. 3 kun hech kim yangi olmasdi rekord. Ja, ko'p emas. Endi kerak emas. Yo'q, 5000, 3,5 mingcha bor. Foyda qildi. Ya'ni o'rtacha 10 talik ochavering. Boya mana tushib qoldi-da. Ya. Mana shu tushib qoldi 5500 lik. Sotib yubordim keyin. Uy, чётко. Qoplar. Absolyut. Yo'q, yedim. E, короче, kez Ey, yana. Ya, yana. Gaz, bolalar, gaz. Boya mana tushib qoldi. Star Trek. Ey, ey, kimni aldayman deydi u. Men bemalol videoni ko'ra olaman lekin. Ko'r, ko'r, ko'r. Sotib yubordim, ko'r. E, keyin borku upgrade 1000. Wow, Man 77 minglik ochaman. Давай, go, menga tushganini menga chiqarib berasan. Aka yoki. Пошёл нахуй. Sakrash kerak. Так. Bitta легендарный tushsa, bo'ldi, plyusdamiz desa bo'ladi. Mortis. 47 ming. Qo'yasiz ana shu Mortis. Manga ham kerak emas bu. Yana bitta. Pau ekan Mortis. Vuy, 130 ming. Yaxshi. Qopladim. Yana bitta. Yana bitta. 211 ming. Yosh, nimaga chiqar? Ne iyi sotib yubordi. Давай. Давай, Dodge. Boya mana undan ham ochdim Supra deganni. Dodge, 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 Dodge mi? Dodge. Juda zo'r bo'ladi agar beraman. Unda. Katta omadli bo'ladi. Давай. Oo, yedi, yedi, yedi. 1600. 1600. Yana bitta. Yuqori xavf. Besh пропустить, ey. Yo'q, ey. O'rta turaversan. Mayli, o'rtada. Ketdi. Bismillah. O't. Top birga. Ay, ya. Ебать. Qancha minus qildik? Qanaqamiz? Bum. 500ligidan. Biz Nechi bo'ldi? ozgina qolibdi. 5 gacha qolmading ha, billahi. Kaman. Ozgina. Kamanda. Qo'yat. Ha, yana bitta. Bolalar. Yana bitta. 5 minglik keys ochyapmiz. 5 minglik. Kichik hafta, mayli. 5 ming so'mlik emas, 5 ming 3100 lik. Ketdi, nima bo'lsa bo'ldi, bolalar. Oh. Kalla tushdi Boya musor. bergan bo'lsa, bunisi. Musor. Boya bergan. Bo'ldi, chiqay. Musor qilib yubordik, bolalar, hammasini. Pastda, pastda, pastda. Aker M4 pastda, ana 5000. Так, 5 minglik keys. Kichik hafta. Bersa top 1ga chiqamiz. Bermasa, boya olgin berdi lekin. Yo'q-ku bu нормальный si. Top 1ga chiq. O'zini qara. Yuqori xavfga qo'yish kerak ekanda shunda. Baribir. O'rta xavf. Давай. Ochsang och, bilmadim, bilmadim. Javob bera olmayman. Короче, gapiga javob bera olmaydigan Aliga ko't deb yozamiz. Ali ko't deb yozamiz agar tushunmay qolsa. Man. Uy. Voy, бля. Bola, san man bilan o'yin qilma, hech qachon san menga umuman gapirishga haqqing yo'q. Mana qaranglar, o'tib ketganini qaranglar. 56 mingga tushib qolgandami hozir? Shukur qilgin, shukur qilgin. Qani nechi foiz ekan? Foizni ko'r, top 1ga chiqdik, top 1ga. 1%. Bu 2% почти. Bo'ldi, sotdim. Top 1ga chiqamiz dedimmi? 14 ming balans Ha, bizda. videoni shuni zo'r yakunlashimiz kerak. Zo'r bo'lishi kerak. Bo'ldi, bolalar, o'sha 14 ming balans. Uzili, bolalar, keyingi videoda qanaqa keys ochaylik, yozib ketishinglar. Hatto shu keyingi videoda balansimizni xudo xohlasa 20 mingga yoki kamida 10 ming balans bilan yana qilamiz, bolalar. Bizada promokod kerak bo'lsa, sizlarga Roger 20% promokodidan bemalol 20% bonus bilan 20% mana hozirgidek o'xshagan omad olsanglar bo'ladi. Bo'lmasa videoga xayr, Telegram kanaliga kutib qolamiz hammani. Bye bye.